va tabiiyki haqiqiy lider o'laroq mana shu bayramni bir yanada chiroyliroq qilib berishga uringan Jaloliddin Masharipov. Masharipov oxirgi 3 ta o'yinda haqiqatan ham o'zgardi. Ya'ni o'zi yaxshi futbolchi, o'zi o'ta sifatli futbolchi, lekin baribir yosh e'tibori bilan jarohat, yana boshqa narsalar bo'lib turib, keyin uning qanotida o'zi Abbos Fayzullayev o'ynash kerakmi degan masala ko'tarilaverganligidan bir panada qolayotgandek edi, o'yini panada qolayotgan edi. Intervyularda, boshqa joylarda baribir ilg'orlardan har doim kiradi e'tiborda. Lekin maydondagi harakati bilan ham 3 ta o'yinda u juda katta yetakchi ekanligini ko'rsatib berdi. Himoyaga qaytish bilan, hujumlarni boshlanish fazasidagi o'yini bilan va vaqtida Abbos Fayzullayev bilan joyini almashtirayotgan paytda ikkalasi ham aniq tiniq bilib turibdi nima qilayotganligini. Mana shu e'tibordan Jaloliddin Masharipovga ham qoyil. Undan oldingi uchrashuvda juda ko'p sezilar sezilmas aniq xavfli vaziyat yoki gol bilan tugashi mumkin bo'lgan hujumlarni o'rtada kesib qolgan futbolchi bilib, sezib, o'qib deydi-yu, yetib kelgan Jaloliddin Masharipov bo'lgan edi. Oy yuzingga jon bila tobandaman.